Sochlaringni silasam, tabibim. Bolalar, Bag'rimga qalaysizlar, charchamayapsizlarmi? Rahmat. Shu desalar, dachaga ketayotgandim. Dacham bor edi. Katta basseyni ham bor. Faqat shu suzishni bilmayman-da. O'shanga bir o'rgatadigan odam yo'qmikan? Singlim, siz judayam omadli qiz ekansiz. Xo'sh. Mana biz sizga yordam bera olamiz, singlim. 500 metr yurganingizdan keyin suv havzasi bor. Ana o'sha yerda sizga kerakli trenerlar borda. Rahmat. Ey, sen tushunmadingmi? Ha, nima? Jinni ekansan. Va to'xta. Va to'xta. Kechirasiz, yaxshi qiz. O'rtog'imizgina soddaroq. Hayajonlanib qoldi. Voy, hayrat, e. Tushunadigan odam bor ekan-u. Bilasizmi? Basseyn bu tarafda emas. Narigi tarafga yurasiz. Ayol.